Mana shu uyda kimdir borda. Ma, сука. Bu yoqqa chiq. Telefonni. Iya, student. Student. Kontrakt pulini PUBG'ga tiqib yuborgan. Endi nima qilish bilmasdan Erangel o'ynab o'tiribdi bu yerda. Galay bular kallasiga sakrab tushmaguncha ko'rmaydi. Orqangdaman yalang'a. Uy, kayf qildirgan bo'lar ekan. Voy. Hammomda kayf qilasan. Yo'q bilan. O'zi yeganga Musoyev. To'xtang, shu yerda edi boya. السلام عليكم. Ye, mana o'tiribdi, o'tirishini qarang. Kayf qilma, kayf qilma. Soyib. Bizga kayf qildirish kerak. Ko'tarma. Qayerga qochyapsan? Bu yoqqa kel. Qani? Yo'q, sakib. Ya, student, men zo butun Erangel bo'ylab qidirib keldim. Ikkinchi marta. Ikkinchi marta. Otmang, jigarim, otmang. Bo'ldi, bo'ldi, otinman, boy. Qaysi universitetda o'qiysiz? Jigarim. Qaysi universitetda anaqa qilasiz deyman, o'qiysiz deyman. Men personajim уже qotib Yo, qoldi, bitirganman, sekin bitirganman. kiryapti. Universitetni bitirib PUBG o'ynab o'tiribsizmi? Ha. Billa, kontrakt pulini nima qilgansiz, to'g'risini ayting. Uyam o'lib qutul. Boyagi lut ketayman, boyagi lut. Studentni go'shtini yeyish harom ekan.